Kazakistan konusunda turizm konusunda kırılma da sana bu işe madde tatlı kırılma ahlakçıyım. Bunun kesilmesi kim ne fazla? Sonraki sokağa da sponsor sokar. Bunun Kore'den satır ederek akımlarda zorlu projeyi çıkıyordu. Bütün madde satır ederek sokağa rapor gelinen Karakaşehir'de Omega Fabrikaları blogerler jurnalistler hazır buluşken. Sultanımcı, Sattori Otelik Atman Manzoda, Sult Hayatı, Ziyad Bey Sattori Kısımda, Korezi'nin birinci maddası taraf bu üçe, sizge, ahir bir söz verildi. Marhamat, ahir bir söz verildi. Manşoğan Toğum, Prezidenti, Muhtaram Şakar Kuralı, şu kişi ucu, konumunun ahırı, son çekerek son konusu geçe, Cumhurbaşkanı zorla, tergovlar ve yoktuğunu yiyen aylarına Umat ikramı nasılsın? Umat hususuya bana oğlanın yıldızı olsun ama Rasul Zal'dan Ozal Kuşu yıldızı söyleyin ama Dikim olsun ama Sıkaca da sürdürmüşü Sur hayatı Kavri Karo Kavri Kuşu için Allah'a nasıl atmana geçer? Farişlerlerimde cönlendim. Farişlerlerimde bana korkunlandırıp kızıkımı yenge okun derdim. Bana farişlerler bana sılak geldiler. Doğrusu yürekte yürek konuda kaçın. Daha halası, yakışı bulalım. Yakışı bulalım. Buldu. Daha halası. Daha halası. Buldu. O'zbekiston Respublikasi nomidan sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazoda ayblovning 3-chi epizodi bo'yicha, ya'ni jabrlanuvchi Narbayeva Nasiba Tashlimirovnani haqorat qilganligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 140-chi modda 3-chi qismi A bandi bilan ayblovning 4-chi epizodi bo'yicha, ya'ni Ko'charov To'xtamish Nurullayevichga ayblovning 6-chi epizodi bo'yicha ya'ni Xudoyqulov Ashur Jabbarovichga nisbatan hamda ayblovning 7-chi epizodi bo'yicha jabrlanuvchi Xursanov Zokirjon Norqulovichga nisbatan takroran tovlamachilik hamda haqorat qilganlik epizodlari bo'yicha sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazodaning qilmishida Jinoyat kodeksi 140-chi modda 3-chi qismi bandi, Jinoyat kodeksi 165-chi modda 2-chi qismi A bandida nazar tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybsiz deb topilsin va bu moddalar bilan uning harakatlarida jinoyat tarkibi bo'lmaganligi sababli oqlansin. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazoda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-chi modda 3-chi qismi A bandi hamda Jinoyat kodeksi 139-chi modda 3-chi qismi A G bandlarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazodaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-chi modda 3-chi qismi A bandi bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 57-chi moddasini qo'llab 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sattori Otabek Abdumon Nazodaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 139-chi modda 3-chi qismi A G bandlari bilan 1 yil 6 oy muddatga sutkaning muayyan vaqtida, ya'ni kech soat 22:00 dan
ertalab soat 6:00 ga qadar yashash joyidan chiqishni cheklashdan iborat ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-modda 3-qismi hamda 61-moddalariga hisoban tayinlangan jazolarning qisman qo'shish orqali uzul kesil 6 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodaga nisbatan tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tattirish belgilansin. Sudlanuvchining ehtiyot chorasi aslcha qamoqda qoldirilsin. Jazoni o'tash muddati 2021-yil 30-noyabr kundan boshlab hisoblansin. Ashoviy dalil deb e'tirof etilgan jinoyat ishlari bo'yicha Muzrobot tuman sudi ashoviy dalillarni saqlash xonasida saqlanayotgan bir dona Vivo X 50 rusumli qo'l telefon apparati qonuniy egasi jabrlanuvchi To'rayev Lochinga qaytarilsin. Bir dona Redmi 5 Plus rusumli telefon apparati hamda bir dona Zotac rusumli kompyuter protsessori qonuniy egasi sudlanuvchi Sattoriy Otabekka qaytarilsin. Hamda Termiz shahridagi xususiy notarial faoliyat bilan shug'ullanuvchi notaris Boboqulov Hamro Xudoymurodovich tomonidan 2020-yil 2-iyul kuni KSH 03-27-69 SV sonli reyestr bilan tasdiqlangan Termiz Eco Express loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Shapulatov To'lqin Xoltojich bilan Sattoriy Otabek Abdumon Nazoda o'rtasida tuzilgan Termiz shahar Ma'rifat mahallasi Istiqlol ko'chasi 6-uyda joylashgan 42 raqamli kvartirani Sattoriy Otabek Abdumon Nazodaga sotganligi bo'yicha tuzilgan oldi sotdi shartnomasi haqqi emas deb topilsin. Termiz shahridagi xususiy notarial faoliyat bilan shug'ullanuvchi notaris Boboqulov Hamro Xaytmurodovich tomonidan 2020-yil 2-iyul kuni KSH 03-27-70 SV sonli reyestr bilan tasdiqlangan Termiz Eco Express loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Shapulatov To'lqin Xoltojich bilan sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazoda o'rtasida tuzilgan Termiz shahar Ma'rifat mahallasi Istiqlol ko'chasi 6-uyda joylashgan 44 sonli kvartira Sattoriy Otabek Abdumon Nazodaga sotganligi bo'yicha tuzilgan oldi sotdi shartnomasi haqqi emas deb topilsin. Turar joy oldi sotdi shartnomasi taraflar dastlabki holatiga keltirilsin. Hamda Termiz Eco Express loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Shapulatovdan sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazoda foydasiga jami 234,835,000 so'm undirilsin. Ashoviy dalil deb e'tirof etilgan 8 dona paketlar Sattoriy Otabek Abdumon Nazodaning qo'li va kiyimlaridan olingan kimyo ishlovi berilgan namunalar solingan paketlar tegishli tartibda yo'q qilish belgilansin. Jinoyat ishiga qo'shilgan jami 28 dona DVD disklar doimiy ravishda jinoyat ishi bilan birgalikda saqlansin. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumon Nazodadan sud majlisini video konferensiya aloqa rejimida o'tkazish bilan bog'liq xarajat, ya'ni 183,750 so'm solidar tartibda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining shaxsiy hisob raqamiga undirish belgilansin. Taraflarga yetkazilgan ma'naviy zararlarni undirish masalasida asoslantirilgan hujjatlarni ilova qilgan holda fuqarolik ish yuritish tartibida fuqarolik sudlariga da'vo arza bilan murojaat qilish huquqlari tushuntirilsin. Hukmdan norozi tomonlar hukm e'lon qilingan kundan boshlab 20 sutka ichida, sudlanuvchi esa hukm ko'chirma nusxasini olgan kundan boshlab shu muddat ichida Surxondaryo viloyat sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat, prokuror protest bildirishlari mumkin. Raislik qiluvchi Abduraimov, xalq maslahatchilari Xolipov hamda S. Xoliqulovlardan iborat tarkibda. Sud hay'ati alohida xonada xususiy ajrimlar ham chiqardi. Ya'ni sud hay'ati mazkur jinoyat yuzasidan jinoyatlarning sabablari hamda sodir etilishga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf etish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi 298-moddasi tartibida sudlanuvchi istiqomat qilgan Termiz shahar Ma'rifat mahalla fuqarolar yig'ini raisiga hamda O'zbekiston Respublikasi Birlashgan mustaqil jurnalist blogerlar
matbuot markazi rahbariyatiga xususiy ajrim chiqarish bilan munosabat bildirishni lozim topadi. Hamda sud hay'ati dastlab tergov organi tomonidan, ya'ni tergov organi tergovchisi Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tergovchisi P. Mamat Murodov tomonidan sudlanuvchini, ya'ni ayblanuvchini ayblovni ortiqcha malakalanganligi sababli xususiy ajrim chiqarish bilan munosabat bildirishni lozim topadi. Sudlanuvchi Sattoriy Otabek Abdumannonzoda, sud hukmi tushunarlimi sizga? Taraflarda sud hukmi tushunarlimi? Jabrlanuvchilar, sudlanuvchilar, himoya taraf, prokuror sud hukmi tushunarlimi? Sud masni yopiq deb e'lon qilamiz. Hukm nusxasi Jinoyat protsessual kodeksida belgilanganda tegishli muddatda taqdim Bugünkü sud mana sud hukmi o'qildi, lekin bu hukmdan biz mutlaqo norozimiz. Sud biz tomonimizdan keltirilgan haqiqiy qonuniy dalillar umuman inobatga olmadi. 6 yil 6 oy umuman bundan qaraganda qilgan ishi 6 kunlik ham ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlanadi deyishamizda. Mayli endi apellyatsiya tartibida shikoyat bilan murojaat qilamiz. Shu bilan birgalikda butun Surxondaryo sudlariga raddiya bildiramiz. Oliy sud raisini nomiga sudyalar oliy kengashini amaliy yordam so'rab, ariza bilan murojaat qilib, maksimal darajada buni yo boshqa viloyatga olish yoki Toshkent shahriga olish masalasi bo'yicha qonuniy harakatlarimizni qilamiz. Qarib 2 oy mobaynida davom etgan sud ishidan siz nima deb o'ylaysiz? Ochiq, shaffof o'tdimi yo qandaydir tazyiqlar bo'ldimi? Endi kameraning oldida ochiq, shaffof bo'lgani bilan amalda u haqiqiy dalillari bo'g'ib inobatga olmagandan keyin bu kameraning oldidagi ochiqlik kimga kerak bu? Amalda qonun ustuvorligini ta'minlab, haqiqiy dalillari dalil sifatida qabul qilib, haqiqatda aybi bor yoki yo'qlik masalasini hal qilish kerak edi. Sud jarayonlarini blogerlar, jurnalistlar omma e'tiboriga har kunligini kunlik ommani e'tiborlariga havola etib bordi. Siz nima deb o'ylaysiz? Oliy sud, mana shu tizimdagilar, prokuratura tizimdagilar, soha xodimlari bularni kuzatib borishdimi yo'qmi? Buni hamma kuzatib bordi. Hamma yuqori turuvchi nima idoralar, rahbarlari hammasi kuzatib bordi. Lekin shuncha narsani ko'rib turib, nima uchun sud bunaqa xulosaga keldi? Endi u yoq menga qorong'u. Belki men bilmagan narsalar vardır bu yerda. Yo menga qorong'u. Endi avvalambor sud jarayoni juda ham cho'zilib ketganini ko'rdim. Juda ham ko'p insonlar turli viloyatlardan kelib, o'zi mana Toshkentdan kelib shu sud jarayonini kuzatganini ko'rdim. Nafaqat kuzatganini, balki mana o'zingiz ko'ryapsiz, qo'llab-quvvatlayotganini ko'rdik. Endi sud to'g'risida baho berish o'zi asli menga emas. No, baho berish masalasida aytadigan bo'lsam, endi cho'zilishi buni kerak bo'lsa mana advokatni o'zini aytayotgan gapi bor, shu ko'rsatilgan isbot dalillarni kerak bo'lsa 10% ni ko'rib chiqqani yo'q deyapti. Tushunasizmi? Ya'ni nazdida bir taraflama sud bo'lgan, bir taraflama ish bo'lgan. Shuning uchun endi men bu gapga qo'shilaman bor yo'q. Kuzatuvchi sifatida mana shu sudni ochiqligiga, shaffofligiga qanchalik baho berasiz? Sud ochiq bo'lgani 100%, ya'ni ochiq sud bo'lgani. Chunki hammamiz kirib, o'sha yerda syomka qilib, hamma narsa bo'ldi. Lekin qaror masalasida boshqa masalasi o'ta ochiq bo'ldi deb ayta olmayman. Ha, chunki bu yog'i ochiqlik masalasida O'zbekiston tarixida ilk bor bunaqa ommaviy eng katta ochiq sud bo'ldi deb ayta olmayman. Chunki men boshqa hech qatta ko'rganim yo'q, shuncha bloger, shuncha insonlar ishtirok etib sudga qatnashganini. Va omma e'tiboriga ochiqdan ochiq hamma narsani ko'rsatib bergan, bu narsani men boshqa joyda ko'rmadim. Bu birinchisi bo'ldi. Eng kattasi. Endi qolgani xudo xolasa yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Avvalambor oila a'zolariga Alloh sabr bersin, kuchli bo'lsin. Chunki bu mashaqqatli katta yo'l. Katta yo'lda qoqilish, turtilish, urilish bo'ladi. Bu yog'i
sabrliliğe, iyi hareketliliğe bağlı. Xudo xolasa yaxshi bo'ladi degan umiddaman.